Qaraganda siz she'r va shoirga xeyli qiziqib qolgandek qilasiz. Emas men sizga yurakni titrtadigan yolqinliq she'r g'azallar bilan emas, Qashqa kechisi, ulug' ona haqida cho'chak qatorliq ajoyib dostonlari, iz uyg'ongan zimindek iddiviligi o'tkir tarixiy romanlar bilan xalqimizning ko'ngil to'ridan o'rin ep kelayotgan hormas qalamkash, otog'liq shoir, iqtidorliq yozuvchi, adabiyotshunos olim Abdurahim O'tkir apandining umr musofasini bayon qilish bilan birga bir turkum esil she'rlarni deklamatsiya qilib beray. 70 yillik hayotining yarimidan ko'pragini adabiy ijodiyat ham ilmiy tadqiqot qilib beg'ishlagan bu zot muborakning hamma ajr tuhbalarini so'zlashga tilim cho'ltidir. Men faqat uning she'r ijodiyati haqida oz-to'la bir nima deb berishim mumkin. Abdurahim O'tkir 1940-yillarning beshida ijodiyatga kirishgan bo'lib, ta hozirga qadar qalamni qo'lidan tushirgani yo'q. U arishdan tushgan laqamiga yarasha o'tkirligi, o'zining yilqi nasriy she'rida tasvirlaganidek shoirligi bilan 300 parchadan ortiq o'lmas she'r, bir necha parcha yirik doston, har birining vazni 1000 patmonkagidek 100 dan oshiq rubai yozdi. Halbuki bu kamtar oliyjanob shoir shu qadar ma'nilik hayotiga yana o'kinadi. Umrning to'lisi o'tdi ma'nisiz, qorong'u soyidek unsiz sho'lisiz. Qirov bosdi boshu soqolni tangla, qolarmi yo'q endi biror o'chmas iz. Qoladi. Qolgandimi toshqi besilgan muhrning izidek o'chmas izlar qoladi. Yosh edik uzun safarga otlanib chiqqanda biz. Endi otqa mingidak bo'p qoldi ana navrimiz. Az edik mushkil safarga otlanib chiqqanda biz. Endi cho'ng karvon ataldik, qoldirib cho'lladi iz. Qoldi iz, cho'llar ara gohi davollarda yana. Qoldi neni orsilalla, dasht cho'lda qavrisiz. Qavrisiz qoldi demang, yulg'un qizargan dalida. Gul chechakka purgunur, tangna bahorda qavrimiz. Qoldi manzil, qoldi iz, qoldi uzoqda hammasi. Chiqsa bo'ron ko'zsi qumla, ham ko'milmas izimiz. To'xtamas karvon yo'liydin, gerçi atla bek oruq. Tapsi hiç bulmasa, bu izni bir gün nevrimiz ya evrimiz. Yaşıdım